Men Nurmurodova Shahnoza G'afforovnam. Surxondaryo viloyati Cherobod tumanida tug'ilganman. Men shifokorman. Meni nomzodimni Xalq demokratik partiyasi 39-chi saylov okrugi, ya'ni Termiz shahar, Termiz tuman, Angor tumanlaridan nomzodim ilgari surilgan. Xalq demokratik partiyasi aniq maqsadli, aniq aholining ijtimoiy soha qatlami huquqlarini himoya qiladigan partiya deb bilaman. Partiyaning keyingi 5 yillik uchun quyidagi 15 ta strategik qadamdan iborat ustuvor vazifalarni belgilab olgan. Har bir shaxsning konstitutsiya bilan kafolatlangan ijtimoiy huquqlarini adolatli va samarali amalga oshirishini ta'minlash, nogironligi bo'lgan shaxslarning talab va ehtiyojlari, qonuniy huquq va manfaatlarini ta'minlash, davlat pensiya ta'minot tizimini takomillashtirish, aholini arzon uy-joy bilan ta'minlash hamda qurilish sohasida samarali nazoratini kuchaytirish, aholiga sifatli kommunal xizmat ko'rsatish darajasini oshirish, malakali tibbiy xizmatdan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirish, farmatsevtika sohasi, davlat nazoratini kuchaytirish, dori-darmon va protezlash vositalari hamda boshqa tibbiy ijtimoiy xizmatlarni tartibga solish, sport va madaniyatni qo'llab-quvvatlash va ommalashtirish. Biz fuqarolarning barcha ta'lim muassasalarida sifatli maktabgacha ta'lim, o'rta, oliy ta'lim, shuningdek kasbiy ta'lim olishi, malakasini oshirishi uchun imkoniyatlar yaratishga erishmoqdamiz. Iqtisodiyotda davlatning faol roli va ishtirokini saqlab qolib, qonunchilikni takomillashtirish hamda bank kredit sohasini rivojlantirish. Partiya ehtiyojmand aholi qatlamini kundalik zarur tovar va xizmatlardan foydalanish ta'minlash uchun kurashadi. Partiya ochiq, shaffof, xalqchil, demokratik davlat boshqaruvi tizimini joriy etishning tarafdoridir. Sud mexanizmlari maqbulligini ta'minlash, qonun ustuvorligini yanada mustahkamlash, huquqlar, majburiyatlar va imkoniyatlar tengligiga qat'iy amal qilish, O'zbekistonning xalqaro mavqeini mustahkamlash, o'zaro manfaatdorlik va teng huquqlilik asosida hamkorlik va sherikchilikni faol rivojlantirish, har bir fuqaroga adolatli va malakali tibbiy xizmat ko'rsatish, salomatlik va farovonlik yo'lidagi qat'iy qadamlarimizdir.